Pol qoqish muammo, laminat qimmat. Uni o'rniga sizga zo'r yechim aytaman. Elitstroy do'konida linoleumlarga assortimenti kattasi keldi. Однотонный deysizmi, gulli varianti deysizmi, laminatli effektini beradigan varianti deysizmi, xullas xohlagan variantingizni do'konimizdan topsangiz bo'ladi. Linoleumga qulayliklari keladigan bo'lsak, usta chaqirishingizga mutlaqo hojat yo'q. O'zingiz bemalol yozib olsangiz bo'ladi. Issiqlikni yaxshi ushlab beradi. Laminatga qaraganda ancha arzon hisoblanadi. 1,5 dan 4 metrgacha bo'lgan variantlarni do'konimizdan bemalol topsangiz bo'ladi. Endi variantlarni bitta ko'ring. Assortimentlarni ko'rdinglar, yoqqan bo'lsa bemalol Elitstroy do'koniga kelsangiz bo'ladi. Chinoz bo'ylab доставка si mutlaqo bepul.